Maykl Jeksonman. Oldinga girishni bilaman. Xo'p, shunaqa aylantiradigan video olib, Roblox olib, undan ko'ra man Roblox o'ynayman. Sizlar ham qo'shilib o'ynanglar. Jo'jiga ketadi. Mazza ko'rasizlar. Xo'pmi? Men bilan kelishasizlarmi? Kelishsanglar, man sizlarga 100 dollar beraman. Mayli, o'zinglar bilarsizlar. Michael Jacksonmi deyin. Man qara zo'r o'ynashimni. Mana shunaqa Robloxda o'ynay olasanmi? A a a o'ynay olasan. A a a. Undan ko'ra san bilib qo'y. Michael Jackson oldinga egilishdan ko'ra mana shunaqa o'ynashni bilib qo'y. Kalposh. Ey, o'zim kalposhman, uzr. San bilmasdan gapirib qo'y. Robloxmi deyin, Poproxmi deyin. Mani yurishimni qara, zo'r yuraman u. Ha, Michael Jackson. Undan ko'ra san ani o'ynashni bilgin, to'g'ri aytibdi bola. Maktabga kunlari man sanlarni yangi o'qituvchiman. Oyim menga yuboryapti. Yana mana shunaqa qochib yursang, maktabda mana shunaqa o'ldirib qo'yaman. Qamalib qolmayman, chunki man direktorman. Kalposh bo'lsam ham sanlardan aqlliman, bilib qo'y. So'ylamay o'lgur. Undan ko'ra darsga kirib o'qidik. Aytganling quruq. Hop, boshqa Ronaldoga o'xshab suv demayman. Просто dars bo'lyotgandi. Futbolda o'ynayotgandim. Ha, bo'ladi, ustoz. Futbolda o'ynayotgandimmi? Ha, uzr, uzr. Ustoz, unga ishonmang. U baribir aldaydi. Xo'pmi? Man gapimga javob beraman. Bilib qo'ying, u rostdan ham aldaydi. Xo'pmi? 6 7. Jim o'tiray, hozir ustoz 6 7 qilib qo'yadilar. Тупой. Mashq qilyapman. Ko'p gapirmanglar menga. Hozir 10 10 ta anjumanni qilyapman. Hozir sizlar deb adashib qo'yaman. Keyin sizlar aybdor bo'lasizlar. Man endi yangi o'qituvchiman. Endi man undan ham battaraman. Man sizlarni boplayman. Tushundingmi? Hop, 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 hopmi? Hop, hop, hop. Hop, ustoz, hop. E, ana yerda jo'ja chiqibdi, qara, qaranglar. Tog'amda bor qanidanman. E, man yangi jo'ja chiqdim, qornim ham. Qornim och. Tog'amda bor qandanman. Damas beshintaman. Super salon kerakmas. To'rtta balon bo'lsa.